Yana bir bor assalomu alaykum. Ruby ga oid bo'lgan darslarimizni upgrade qilishga harakat qildim. Bu darsimizda ko'proq ma'lumot berishga harakat qilaman. Aslida bundan oldin 2021-yilda tayyorlagan darsimdan uncha farq qilmaydi, lekin bir videoning ichiga bir nechta narsani sig'dirishga harakat qilaman. Hozir ko'rib turgan narsa Rubyda, nafaqat Rubyda, balki hamma tillardagi narsa, ya'ni kommentariy, izoh berish, sharh berish haqida gap ketyapti. Har bir dasturlash tilida bor. Rubyda mana shunaqa ko'rinishga ega bo'ladi. Tepada ikkita yozgan narsam, ya'ni bir qatorlik kommentariylarda ishlatiladi. Pastdagisi esa teng begin, pastda yana teng end. Shuning ichiga yozilgan narsa ham kommentariy hisoblanadi. Faqat tepadagi bir qatorlik, pastdagi ko'p qatorlik. Ba'zida biror bir yozilgan kodni tushuntirib berishlikda uzun narsa yozishga to'g'ri keladi. O'shanda pastdagini ishlatasiz, lekin qisqa kommentariylarga tepadagini ishlatishingiz mumkin. Izohga, sharhga bu kommentariyga oid bo'lgan darsimiz tugadi. Endi ekranni ikkiga bo'lamizda, keyingi bo'lim, keyingi mavzuga o'tamiz. Hop, yes. E'tibor beramiz, har bir dasturlash tilida chaqiruvchilar bo'ladi. Puts, qaysidir dasturlash tilida print, qaysidirda print f, qaysidirda balkim colon bo'lishligi mumkin. Hozir yaxshi eslamayapman, lekin Rubyda 3 xil uslub bor. Chaqirishda 3 xil uslubi bor. Hozir har birtasiga kirib to'xtalib o'tishga harakat qilaman. Birinchisi puts. Putsda tushunishlik uchun men printni ham ko'rsatishim kerak. HC print .rb shunday bo'ldi. Print hop print va yana bitta bor. HC p.rb. Ekranni kattaroq qilamiz. Tepada kommentariy edi. Kommentariyni tushunmoqdan keyin buni yopamiz bu temani. Hozir 3 ta puts, print, p, yana bir bor salom sizga. 3-uchinchisi. Tushuntiraman. Putsni printdan farqi, puts bitta ma'lumotni chiqarib berib bo'lgandan keyin sразу mana tugayapti, mana mana shu tugayapti. String tugashi bilan pastga tushib ketadi, ya'ni yangi qatordan boshlaydi. Bundan keyin nima kelsa, yangi qatordan boshlanadi. Chunki putsni ishi shu. Isboti uchun, bu gapni dalili uchun shunday qilamiz. Puts hello world misol uchun-da. Hozir shuni natijasini ko'ramiz. Programmani ishga tushiraman. Puts mana salom do'stim, hello world. Pastdan yozilyapti. Ko'ryapsizmi? Ba'zida slash n harfini qo'yiladi yangi qatorga tushishlik uchun. Putsni yozganingizda kerak bo'lmaydi. Tushunarlimi? Endi ba'zi bir holatlar bo'ladi. Ba'zi slash n harfi ishlatiladi, lekin ko'pincha putsda ish shu. O'zidan keyin nima tushunadi? Xuddi shu holat printda qilamiz. Ko'ryapsizlar, print bilan puts farqini men uni farq ko'rinishligi uchun boshqa kalimalar yozyapman. Va Ruby print. Yana bir bor salom. Qalaysiz akam? Ko'ryapsiz? Bunda yangi qatorga tushib ketdi, a printda yangi qatorga tushmaydi, o'sha qatorda o'zidan davom ettirib ketadi. Tushunarlimi? Print bilan puts farqini tushunib oldinglarmi? Endi kompaktniroq qilib yozish uslubi bor. Buni olib turib, pastdagini o'chirib tashlaymiz. Bitta putsni o'zi yetadi. Bundan keyin yana biror narsa yozmoqchi bo'lsak, virgul qo'yamizda va pastdagini men o'chirib tashab, baq qo'yibman hello world'ni. Ya'ni salom do'stim, hello world. Programmani ishga tushiraman. Programmaning oti puts edi. Puts
Salom do'stim, hello world. Ko'ryapsizmi? Yoniga yozgan taqdiringizda ham bitgandan keyin birinchi string, birinchi matn bitgandan keyin sразу bar pastga tushirib yuboradi. Chunki putsni ishi tabiati shu. Tushunarlimi? Puts nimaligini bilib oldingizmi? Print xuddi shu ishni bajaradi, faqat o'sha qatordan davom ettiradi. Buni ham xuddi shunday kesib olamiz. Virgul shunga qo'yamiz. Va programmani ishga tushiramiz. Menda programma print deb nomlanadi. Yana bir bor salom. Qalaysiz ekan? Ko'ryapsiz? Yana qo'shib o'ryapti. O'sha qatordan. Ha bu yangi qatordan. Demak, puts bilan print farqi puts birinchi matndan keyin tugashi bilan umuman yangi qatordan boshlanadi. Puts tishi yangi qatordan boshlash. Natijani ko'rsatib oldimmi? Yangi qatorga tushadi. Print tishi xuddi shu narsaga faqat u ham ma'lumot chaqiradi-yu. O'sha qatorni birinchi ma'lumotni chiqarib bo'lib, yana o'sha qatordan davom ettiradi. Pastga tushmasdan. Tushunarlimi? Endi p ajoyib narsa. O'zi qanaqa qilib tushuntirishni ham bilmayman. P ko'pincha natijani qo'shtirnoq bilan birga chiqaradi. Mana tepada ikkita natijada ko'rdinglar. Qo'shtirnoqda ichidagi natijani chiqarib bergan edi. P da unaqa emas, qo'shtirnoq bilan birga chiqaradi. Va P ni ajoyib narsasi, ba'zida printga o'xshataman, ba'zida putsga o'xshataman. Buni ham xuddi shu narsa, faqat mana qo'shtirnoq bilan birga chiqadi. Programmani ishga tushiramiz. Bobby P ko'ryapsizmi? Ikki qo'shtirnoqlar orasida chiqyapti. Bularda yo'q tepada nimalarda qo'shtirnoq. Nima bor? Xo'p, buni yana boshqacha uslublari bor. O'sha amaliyotni hozir amaliyot esingizga ko'pincha men print bilan putsni ishlaganligim uchun buni uncha ko'p ishlatolmayman. Lekin bir kelib qolsa, darsda ichida kelib qolsa, uni ham tushuntirib o'tib ketaman. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Endi bitta ba'zi bir narsalarga to'xtalib o'tib ketishim kerak. Biror bir matnni yozgan paytimda har doim ikki qo'shtirnoq ochyapman. Agar siz Ruby dasturlash tilini birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, umuman dasturlashga birinchi marta kirib turgan bo'lsangiz, adashmasam, pashti juda ko'p tillarda qo'shtirnoqni ichiga yoziladi matn. Ruby da ham xuddi shunaqa. Qo'shtirnoq bittalik yoki ikkitalik qo'shtirnoqqa yozilishligi mumkin. Raqamlardan tashqari. Albatta, raqamlar qo'shtirnoqqa olinmaydi. Tushunarlimi? Xo'p, dars tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Qolgan narsalarni keyinchalik tushuntirib ketishim mumkin, lekin qo'shtirnoqni tugatib qo'yish, oxirgisiga yetkazib qo'ya ozgina bo'lsa ham. Ikkitalik qo'shtirnoqni biz ko'proq ishlatganimiz yaxshi, chunki g manaqangi do'stim o harfi agar bittalik qo'shtirnoqqa yozsaydim, shu yerda qolib ketardi. Keling, hozir sinab ko'ramiz. Ikkitalik qo'shtirnoqni olib tashlayman. Ochishga harakat qilaman. Ishlarmikan? Inglizlarda o anaqa unaqa harflar yo'qdi. Eslab qoling, bu ham bittalik qo'shtirnoq ham bekka ochilgan, bekka ochilgani. Pastda bittalik qo'shtirnoqchiga yozilgan. Buni natijasini ko'rdingiz. Endi qaranglar, hozir bu salom dogacha chiqaradi. Yoki ko'ramiz. Kelinglar, amaliyotda ko'rib qo'ya qolaylik, balki ma'dash turgan bo'lishi mumkin. Mana faylim outputs. Ko'ryapsizlar, xato beryapti. Put service syntaxis alavalavalav shunga o'xshagan narsalar. Xato berishi tabiiy, chunki bu yerda palapartish yozilgan. Undan keyin yana qo'shtirnoq bor deya, undan keyin yana qo'shtirnoq nima bu deyapti, bardak deyapti. Shuning uchun inglizlarda o harfi nima bo'lmaganligi uchun ikki tali qo'shtirnoqda o'zbek zavonlarga maslahat beraman. Va uni ustiga biror bir o'zgaruvchi bittalik qo'shtirnoqni ichida chiqmaydi. Bittalik qo'shtirnoq ko'pincha informativni, informatsiya berishlikda kerak bo'lishligi mumkin. Bir devordagi varaqa yoki devordagi nima deydi, gazeta, mazitaga o'xshagan ma'lumot beradi-ku, hech qanday o'zgartiramiz, faqat ma'lumot. O'shani bitta bittalikka ishlatsiz bo'ladi. Lekin ikkitalikda foydasi bittaligiga qaraganda, misol uchun bir o'zgaruvchi ochaman. O'zgaruvchini ichini ismini ichimlik deb nomlayman. Va uni bir ichimlikka tenglashtiraman. Cola.
Hop, kola dedim. Endi puts orqali ichimlik so'zini chaqirsam, ichimlik so'zini chaqirsam, kola kelib chiqadi. Chunki buni kalit so'zi ichimlik. Qachonki ichimlik deganimda menga kolani chiqarib ber degan. Tushundingmi? Ruby puts kola chiqdi. Chunki puts ichimlik chaqiryapti. Ya'ni nimaga tenglashtirsiz, nimani o'sha kelib chiqadi. Endi agar bu bir matn bilan birga keladigan bo'lsa, buni boshqacha uslubi bor. Mana bunday uslubda chaqiriladi. Tushunarli bo'ldi. Eng yoqtirgan salqin ichimligim ichimlik deb yozilgani. Bu ключевой so'z xolos, o'zgaruvchi. Bunga kola teng bo'lganligi uchun, ya'ni siz mashina deganda bir mashinani qasd qilasiz, Mercedesni. Mani mashinam deganingizda siz o'sha Mercedesni qasd qilishingiz mumkin. Yoki demoqchi bo'lganim bir mashinangiz bo'lsa, o'shani markasi Mercedes bo'lsa, bir parkovshikka aytsizki, mana mashinamni olib qo'ysiz, ya'ni mani bitta endi ichimlik deganda eng yoqtirgan ichimlik kolani nazarda tutib, mayli buni qasiga berilmaylik, natijasini ko'rib qo'yaylik. İki qo'shtirnoqning ichida bo'lganligini ko'ramiz natijasini. Eng yoqtirgan salqin ichimligim kola. Bu mana bu kola bo'lib chiqishligining sababi ikki qo'shtirnoqning ichida bo'lganligi uchun chiqyapti. Ikki qo'shtirnoq nafaqat bir informatsiyani chiqarib beradi, balki boshqa o'zgaruvchilarga bog'langan narsalarni ham chiqarib beradi. İkitali qo'shtirnoq eng ko'p ishlatiladigan narsalardan bittasi. Lekin devorda gazeta bironingizda faqat bitta ma'lumotni yozib qo'yadigan bo'lsangiz, bittali qo'shtirnoq yetadi. Inglizchada yozsizmi, menda yaxshi. Holatingizga qaraysiz-da, chunki o'zbek tiliga o'tganingizda o, b, g harfi bor. G'ulomdagi g, o'rikdagi o, etta tepasida anaqa belgilar bor. U mana bittali qo'shtirnoqning belgisidan olinganligi uchun o'shanga o'tib ketadi. Tepada ko'rgan nimamiz bordi-yu. Salom do'stim degan. O'shanaqa xato beradi. Tushunarli bo'ldi. Bu darsimizda biz qo'shdi kommentariylarni o'tdik. Put, print, pen o'tdik va bittalik va ikkitalik qo'shtirnoqni o'tdik. Pen agar yaxshi tushunmagan bo'lsalaring, sal tushunarli bo'lish uchun shekin bir ma'lumot kiritaman. Ishga tushiramiz, Ruby pen. Yana bir bor salom, sizga bu ham bir matn. Tushunarlimi? Qana holati chiqyapti. Xo'p, pni vaqti kelganda balkim chuqurroq kirib o'tarmiz, chunki men ko'pincha puts bilan print ta'minlab qilgan odamman. Bunga juda kam yo'liqam. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar.